Tabiiy ofat yana ko'plab oilalarni qayg'uga botirdi. Suv toshqinlari uylarni vayron qilish bilan birga o'limlarga ham sabab bo'ldi. Ningrahor viloyatining Lolpuri tumanidagi bu qishloqdagi har bir uy toshqindan zarar ko'rgan. 200 ga yaqin uyni suv bosishi xavfi bor. Lolpur tumanida Shakoti qishlog'igacha joylashgan bu qishloqlar suv bosishi xavfi ostida. Suv toshqini odatda tunda sodir bo'ladi. Agar sodir bo'lsa, barcha ayvonlar va odamlarni yo'q qilishi mumkin. Ko'z ochib yumguncha bu oilalar bor yo'g'idan ayrildi. Dahshatga tushgan bu qashshoq oilalar taqdirga tan berib, qolgan narsalarni yig'ishmoqda. Sel Ningrahor viloyatining Lalkox tumanida yarim tunda odamlar uxlab yotganida kelgan. Tunda soat 3:00 suv toshqini ro'y berdi va bu uyda 3 ta echki bor edi. Odamlar loy ostidan o'z mollarini olib chiqishmoqda. Aholi katta talafot ko'rdi. Uylarning barcha devorlari qulab tushgan. Bir necha oy yerlarini qo'li bilan ko'klamzor qilgan dehqonlar bu yilgi hosil yetarli bo'lishidan xursand edi. Ammo suv barcha ekinzorlarni yuyib ketgan. Ushbu qishloqdagi 200 jiribga yaqin aholining dehqonchilik yerlari suv toshqini oqibatida vayron bo'lgan. Ayrimlari yig'imga deyarli tayyor edi, biroq sel hammasini yo'q qildi. Afg'onistonning sharqidan g'arbiga qadar halokatli toshqinlar vayronagarchilik va o'limga olib keldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Herotda 600 dan ortiq uy vayron bo'lgan. Toshqin kelganda men shu yerda edim. Mening dalalarimdagi ekinlar 1 metrga yaqin o'sgan edi. Lekin endi bu ekinlarni yig'ib olishimiz kerak. Bu yerdagi barcha bog'lar vayron bo'lgan. Suv toshqini bu yerdagi hamma narsani vayron qildi. Bu dalalarga gashnis kabi sabzavotlar ekilgandi, hammasi vayron bo'ldi. Faqat shu atrofdagi 60-70 jirib ekinzorni suv yuvib ketgan. Havoshunoslik mutaxassislarga ko'ra, bu kabi halokatli toshqinlarning asli sabablari muntazam suv kanallarining bo'lmagani, suv toshqinini oldini olish va boshqarish to'siqlari bo'lmagani, daryo bo'yida uylar qurilishi, o'rmonlar, daraxtlar va yashil maydonlarni yo'q qilish kabi harakatlardir.